Ona si ama mide, bola si ama mide, insin si ama mide. Bu yüzde koptuğun yatışını kalayla. Nima qilganingiz bu dildor opa? Shunaqa ham befarosat bo'lasizmi? Oldi orqangizga qarab ish qilsangiz bo'lmasmidi? Kop-kotta xotin. Koptoni ham tepadimi? Sizni ko'rmay qolmandi, egilib turganingizga bo'lmasa otmasdim. Uzr? Uzringizni shu chelakdagi musorga o'xshab salla qilib kiyib oling, xo'pmi? Adresda adashmadingizmi, sinim? Mabodo.